assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh efirda sizlar bilan iroda ahmed yaqin ota onalar podkastining navbatdagi soniga xush kelibsiz yodinglarda bo'lsa har dushanba kuni iroda ahmed bilan dushanba o'ylari ostida ota onalar uchun qisqa podkastlarimizni efirga uzatib boryapmiz e, agar avvalgi sonlarini tinglamagan bo'lsangiz mana shu uh, Raising Young Scholars youtube kanalida yoki yaqin o'zbek telegram kanalidan topib tinglab olishingiz mumkin demak bugungi podkastimiz nima haqida bugungi podkastimiz tinglash mahorati va his tuyg'ular haqida ko'pincha biz ota onalarga aql o'rgatadigan gap emas balki tinglaydigan sabrli yurak kerak ya'ni onalik bizdan chiroyli so'zlashdan ko'ra lekin sabrli tinglashni talab etadi bu bir mahorat tinglash ko'pincha yosh bola bilan ishlaganda kerak bo'ladigan mahorat bolalar ovqat shirin taomlar chiroyli kiyim kechaklar yangi o'yinchoqlar va siz ota ona sifatida taklif qila olishingiz mumkin bo'lgan boshqa har qanday narsadan ko'ra ko'proq siz ularni eshitishingizni ularni shaxs sifatida ko'rishingizni tushunishingizni xohlaydilar ular o'zlariga kerakli tasdiq e'tibor e'tirofni olmaganlarida juda g'alati bir tushunchani o'zlashtirib oladi ular qandaydir bir men noodatiy tug'ilib qolganman yoki e, meni biror narsam kam yoki noto'g'ri shakllangan degan fikrga borib qolishlari mumkin tasdiqlash ingliz tilida validation yoki approval deymiz ya'ni bu bolani xatti harakatlarini e'tirof etish bolaga e'tibor ko'rsatish misol uchun yaxshiroq tushunishingiz uchun mana tasdiqlash shunday ko'rinadi bolangizni jahli chiqyapti oyoqlarini yerga urib uh, baqiryapti qichqiryapti qandaydir o'ziga e'tibor talab qilyapti e, siz shunday holatda sokin turib ba'zan jahlimiz chiqyapti chiqadi kattalarni ham ba'zan jahli chiqib turadi hozir seniki chiqyapti lekin o'tib ketadi e, yoki bolangiz xafa bo'lganda yig'laganda e, bunday his qilish xafachilik deyiladi tez orada o'tib ketadi inshaalloh yoki sen bugun juda xafa ko'rinasan xohlasang yig'lay qol alloh taolo ko'z yoshlarini yig'lash uchun yaratgan biz kattalar ham qayg'uli bo'lganimizda yig'laymiz mana bu ohangda gapirish tasdiqlashga kiradi ya'ni siz bola boshidan kechirayotgan his tuyg'ularni tasdiqlayapsiz ularni ularga o'z his tuyg'ularini rad etishni ulardan talab qilmayapsiz yoki uh, aks ettiruvchi tinglash ham yosh bolalarni um, tez uh, sokinlashtirishda juda ham yordam beradi ya'ni uh, ingliz tilida reflective listening deydi uh, yosh bolalarni tez va samarali jim qilishga yordam beradi aytaylik bola yig'lab keladi uh, opa meni ben barcha bo'yoqlarimni ishlatib yuboribdi bo'yoqlarim tugab qoldi deb gapiryapti siz ota yoki ona opang oh, barcha bo'yoqlaringni tugatibdi hammasini ishlatib qo'yibdimi astag'firulloh yaxshi bo'lmabdiyu deysiz mana bu tasdiqla yani reflektivli aytaylik bola yana bir misol beraman yaxshiroq tushunishingiz uchun bola u meni qalamimni sindirdi siz e, u qalamingni sindirib juda yomon ish qilibdida qadarolloh imkon bo'lishi bilan yangisini olamiz ya'ni listening e, aks ettiruvchi tinglash bola aytgan gaplarini siz asosan takrorlab turasiz nima uchun bu bolalarga foydali bolalar darhol o'zlari eshitilayotganini sezadilar va o'zlari boshqalar tarafidan tushunilayotganini sezadilar va ularni his tuyg'ulari rad etilmaydi ya'ni kimdir seni qalamingni sindirsa seni xafa bo'lishga haqqing bor ee, kimdir seni bo'yoqlaringni ishlatib tugatib qo'ygan bo'lsa seni g'azablanishga haqqing bor gap shundaki biz his tuyg'ular va xatti harakatlarni qanday ajratishni hech qachon o'rganmaganmiz his tuyg'ular bu tabiiy kechinmalar insonni har bir insonni ichidan o'tuvchi tabiiy kechinmalar ular his qilish uchun mavjud ular biz his qilishimiz uchun vujudga keladi lekin biz har qanday his tuyg'ularni xatti harakatlarimiz orqali namoyish eta olamizmi yo'q bu qabul qilib bo'linmaydigan holat ya'ni buni his tuyg'ular boshqa xatti harakatlar boshqa misol uchun xafa bo'lsak boshqalarni ham xafa qilishimiz kerak emas yoki bizni jahlimiz chiqib turgan bo'lsa boshqalarni ham g'azablantiradigan ish qilishimiz kerak emas ingliz tilida men uh, gabor mateni kitobida juda bir qiziq uh, misolga duch kelgan edim hozir sizlar bilan shuni bo'lishmoqchiman ingliz tilida xulq atvor yomonlashganda bolalarni xulq atvori yomonlashganida act out so'zini ishlatiladi ishlatamiz masalan aytaylik uh, o'g'il bola yoki qiz bola uh, o'zi noodatiy tarzda xulq atvori yomonlashsa he is acting out she is acting out deymiz ya'ni o'zi bunday qilmas edi odatda lekin hozir shunday qilyapti hozirgi xatti harakatlari noodatiy ya'ni uh, aslida acting out aktyorlarni uh, ish faoliyatini ham um, tushuntiradigan aktyorlar ish faoliyatini uh, sifatlaydigan bir uh, fe'l ya'ni bir so'zni ma'nosini tushuntirib berolmaganimizda xatti harakat qo'limiz yoki oyoqlarimiz yoki yuz e, ifodalarimiz orqali xatti harakatlarda icra, ijro qilib berishni anglatadi acting out, uni ma'nosi aytaylik men ingliz tili o'qituvchisiman va biz buni e, dars o'tayotganimizda juda ko'p qo'llaymiz agar o'quvchilar meni arab o'quvchilarim talabalarim men aytgan biror so'zni bilmasa misol uchun ma'nosini bilmasa va men uni ma'nosini arab tilida tushuntira olmasam men uni ijro etib berishim mumkin ya'ni men uni e, ifodalab beraman oyoq qo'llarim xatti harakatim yuz ifodalarim orqali aynan shu holatga acting out deyiladi uh, endi buni farzandlarimizni farzand tarbiyasiga bog'laydigan bo'lsak qarangda bolalar ham ularga his tuyg'ularini qayta ishlashga ya'ni emotional regulation his tuyg'ularini bir muvozanatga solishga ruxsat berilmaganida xuddi shunday holatga tushib qoladi aytaylik farzandingizga g'azablanishga xafa bo'lishga ruxsat bermaganingizda aynan shunday holat bo'ladi ya'ni ular ichidagi hissiyotlardan salbiy hissiyotlardan qutulish uchun qandaydir bir ijroga etishga kirishadi ya'ni bir narsani oshandan qutulish uchun xatti harakatlari noodatiy tarzda o'zgarib boradi aynan shu narsa siz bilan ham sodir bo'ladi aytaylik siz xafa bo'lganingiz uchun o'zingizni aybdor his qilasiz ya'ni o'zingizni haqiqatda xafagarchiligingizni his qilishga yo'l qo'ymaysiz menda xafa bo'lish uchun hech qanday sabab yo'q yoki g'azablanigiz g'azablanganingiz uchun o'zingizni aybdor his qilasiz yani men unday bo'lmasligim kerak edi deb his tuyg'uni bostirishga harakat qilasiz his tuyg'u va xatti harakatni farqlay olmaysiz tuyg'ularni his qilish kerak ular aybdorlik hissini keltirib chiqarmasligi kerak lekin biz ularni his qilishiga yo'l qo'ymaganimiz uchun ya'ni ularni uh, ular bizda aybdorlik o'z uz o'zidan uyalish o'z uh, uz o'ziga uh, tanqidiy uh, yoki nafratona munosabatda bo'lish uh, holatlarini keltirib chiqaradi his qilmaganimiz uchun aynan shunday holat yuzaga kelganda siz o'sha his tuyg'ularni his qilishga yo'l qo'ymaganingiz uchun tanangiz miyangizga butunlay boshqacha signal yuboradi ya'ni siz xavf ostidasiz shuning uchun siz ham acting out qilasiz ya'ni noodatiy harakat qilishni qo'shtirnoq ichida nimanidir ijro etishni boshlaysiz bu qanday ko'rinadi bu arazlash bo'lishi mumkin e, e, gapirmay qo'yish bo'lishi mumkin e, yoki o'sha xatti harakatlarimizda qandaydir bir passiv agressiv harakatlarni yuzaga kelishi qichqirishingiz mumkin baqirasiz xafa qiladigan so'zlar aytasiz e, natijada bular sizda yanada ko'proq aybdorlik hissini keltirib chiqaradi to'g'rimi men nima demoqchiman siz nimani uh, his qilayotganingizni yuz foiz his qilishingiz mumkin xafa uh, bo'lganingizda o'sha yolg'iz qolib uh, yig'lay olsangiz yig'lab uh, yoki o'sha duo xafa bo'lganda aytadigan ba'zi bir zikrlarni aytib lekin buni amalda namoyon qilishimiz shart emas uh, aslida hissiyotlar ham bizni o'y fikrlarimizdan xayollarimizdan ya'ni fikrlash tizimimiz dunyoqarashimizdan kelib chiqadi biz hissiyotlarni emas ularni keltirib chiqarayotgan fikrlarni dunyoqarashimizni o'sha fikrlash tizimimizni o'zgartirishimiz kerak aslida manbani o'zgartirishimiz kerak hissiyotlarni esa boshqarishga harakat qilish uchun ularni his qilishimiz kerak Um, lekin siz ota onalar o'zingizni e, yoki farzandingizni his tuyg'ularini tasdiqlamaganingizdagina bu his tuyg'ular sizni xatti harakatlaringizda yoki bolangizni xatti harakatlarida e, namoyon bo'ladi ya'ni o'zingizga xafa bo'lishga yo'l qo'ymaganingizda o'zingizga jahliniz chiqishiga yo'l qo'ymaganingizda yoki farzandlaringizda tasdiqlamaganingizda ya'ni approval and validation shu narsani o'zingiz bilan yoki farzandlaringiz bilan olib bormaganingizda xohlasangiz ham xohlamasangiz ham har bir his tuyg'u xatti harakatlarga ta'sir qiladi ya'ni bizni xatti harakatlarimiz aslida o'zimizni qanday his qilayotganimizdan kelib chiqadi har bir insonni eng asosiy ehtiyojlaridan biri bu uni tushunadigan muhit va yaqinlari bo'lishligi sizga xuddi shunday muhit ya'ni sizni tushunadigan muhit va yaqinlaringiz bo'lishligi sizni shaxsiy rivojlanishingizga uh, sizni o'sishingizga uh, yordam beradi bolalarda ham xuddi yani, shunday o'zini qaysidir guruhga mansublik o'zini boshqalar tarafdan qabul qilinish xohishi bu ehtiyojlar aslida limbik miyamizdan kelib chiqadi agar limbik miyadagi neyronlar miya hujayralari uh, tasdiq ya'ni validation, uh, e'tibor e'tirof orqali faollashtirilmasa sizni prefrontal korteks ya'ni uh, miyani asosan o'rganish fikrlash mantiqiy fikrlash bilan bog'liq qismi tamoman o'chib qoladi his tuyg'ular uh, aytib o'tganimdek um, bizni qaysidir bir guruhga mansub mansub emasligimizni bizni boshqalar tarafidan tushunilyapmizmi e, yoki tushunilmayapmizmi boshqalar bizni tushunyaptimi yoki yo'qmi boshqalar bizni qabul qilyaptimi yoki rad etyaptimi mana shunday e, xulosalarga kelishimizga sabab bo'ladi his tuyg'ular aytib o'tganimdek aslida fikr tushuncha o'y hayollardan kelib chiqadi shuning uchun salbiy his tuyg'ularni oldini olish uchun avvalo fikrlarimizni o'y hayollarimizni dunyoqarashimizni o'stirish kerak bo'ladi va bular bizga nafsimizni o'zlashtirishga yordam beradi yani bugun bir yaqin kanalda qisqa eslatma ulashgan edim ilm olish to'g'risida ya'ni har narsani boshi ilm biz ilm olishimiz kerak ilm olish orqaligina fikrlash tizimimizni o'zgartira olamiz dunyo qarashimizni o'stiramiz ana bu bizdagi yangicha fikrlash tizimi yangicha dunyo qarash bizda voqea hodisalarga boshqacha ma'no berish ko'nikmasini shakllantiradi ya'ni haqiqatda bir voqea hodisa jahlimizni chiqishiga xafa bo'lishimizga arziydimi yo'qmi va arzisa aa, biz bunda aslida qanday yo'l tutishimiz kerak bular hammasi ilm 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 va yana ilm orqali rivojlantiradigan ko'nikmalar inshaalloh um, ayniqsa shu bolalarni tinglash borasida ingliz tilida bir kitobni tavsiya qilmoqchi edim bu uh, how to talk so kids will listen and listen so kids will talk degan kitob ingliz tilida juda judayam mashhur kitob uh, aytib o'tganimdek padkastni boshida ota onalarga chiroyli ya'ni yaxshi tushuntirish aslida u juda ham muhim chiroyli gapirib nima boladan aynan nima istashimizni nima kutayotganimizni so'zlar bilan ifodalash aslida juda ham muhim lekin undan ham muhimroq narsa sabrli yurak bilan tinglay olish bolalarni tinglay olishimiz m shu kitob aynan shu haqida tinglash mahoratini o'stirish haqida imkoni bo'lganlarga ingliz tilida o'qib chiqishni tavsiya qilaman inshaalloh bugun biz bilan efirda qatnashganingiz uchun rahmat inshaalloh kelgusi podkastlarda uchrashguncha salomat bo'ling bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring hmm, va yaqinlaringiz bilan bo'lishing assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh